Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda prezidentni yig'latgan namanganlik qiz O'zbekistonga qaytdi. 1 avgustdan boshlab to'y va marosimlarni 50 kishidan ko'p bo'lmagan holda o'tkazish belgilandi. Tolibjon Isroilov koronavirusga chalindi. O'zbekistonda barcha turdagi ommaviy tadbirlar vaqtincha to'xtatildi. Maxsus komissiya kanalga tushib ketgan Tiko va uning haydovchisi olib chiqildi. Imomali Rahmon tojik-afg'on chegarasiga 20 ming qo'shin yubordi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Prezidentni yig'latgan namanganlik qiz O'zbekistonga qaytdi. Xabaringiz bor, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Respublika onkologiya va radiologiya tibbiy markaziga tashrifi davomida namanganlik Sabina Insofaliyeva bilan ham uchrashgandi. Sabinaga davo muolajalari buyurgan bo'lib, tegishli jarrohlik amaliyoti Rossiyada o'tkazilishi kerak edi. Joriy yilning 3-iyul kuni Sabina Insofaliyeva jarrohlik muolajalarini ijobiy yakunlab, Moskvadan Toshkentga qaytib keldi. Eslatib o'tamiz, Sabina Insofaliyeva davlatimiz rahbarining Respublika onkologiya va radiologiya tibbiy markaziga tashrifi davomida u bilan suhbatlashib, yo'l patrul xizmati xodimi bo'lish orzusi ekanligini aytgandi. 1 avgustdan boshlab to'y va marosimlarni 50 kishidan ko'p bo'lmagan holda o'tkazish belgilandi. O'zbekistonda 1 avgustdan boshlab to'yxonalarda oilaviy tantana, to'y va maraka marosimlarini 50 kishidan ko'p bo'lmagan hamda sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya qilgan holda o'tkazish tartibi kiritildi. Respublika maxsus komissiya qaroriga ko'ra, to'ylarda mehmonlar sonini cheklash tartibi 26 kundan so'ng, ya'ni 1 avgust kuchga kiradi. Eslatib o'tamiz, shu yil aprel oyidan to'ylarga 100 kishilik cheklov kiritilgan, ammo amalda bu cheklovga rioya etilishi nazoratsiz qolgan. To'yda 100 kishidan ko'p odam aytgan rahbarlar kerak bo'lsa ishdan olinadi degandi o'shanda bosh vazir Abdulla Aripov. Shuningdek, 6-iyundan boshlab barcha turdagi ommaviy tadbirlar vaqtincha to'xtatiladi. Tolibjon Isroilov koronavirusga chalindi. Jurnalist boshlovchi Tolibjon Isroilov koronavirusga chalinib, Zangiotadagi kasalxonaga yotqizildi. Bu haqda boshlovchining o'zi ma'lum qildi. Virus tanaga tushgandan so'ng sezdirmasdan juda tez o'pkani qamrab olyapti. Bu jarayon sezilarsiz kechayotgani o'ta xavfli deyilmoqda. Menda isitma bilan qattiq kechdi, ayniqsa isitma yomon oqibat ekan. Esda tuting. Menimcha vaksina olishni qaysidir siyosatchi, vazir namunasidan andaza qarab emas, Allohga tavakkal salomatlik niyatida olaverish kerak. To anavi oldi, falonchi olyapti deb tadbir ko'rgazmaga qarab o'tirsa kech bo'lishi aniq. Alloh jumlamizni omon saqlasin deb yozib qoldirdi Tolibjon Isroilov. Ma'lumot uchun aktyor Aziz Rametov va sobiq xonanda Shohrux koronavirusga chalingani haqida xabar berilgandi. O'zbekistonda barcha turdagi ommaviy tadbirlar vaqtincha to'xtatildi. Maxsus komissiya. Respublika maxsus komissiya tomonidan ochiq maydonlar yoki yopiq majmualarda bo'lishdan qat'iy nazar, O'zbekistonda barcha turdagi ommaviy bayram tadbirlari, sport musobaqalari, shuningdek konsert, festival, teatr va kino dasturlari vaqtincha to'xtatilishi belgilandi. Sport turlari bo'yicha musobaqalarni muxlislarsiz o'tkazishga ruxsat berildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Bu cheklov mamlakatda koronavirus bilan bog'liq epidemiologik vaziyat yomonlashganligi foniga kiritilmoqda. Eslatib o'tamiz, konsert tomosha dasturlarining yopiq madaniyat saroylarida o'tkazilishi shu yil 1 maydan vaqtincha to'xtatilgan edi. Maxsus komissiyaning bir necha kun oldingi karantinga doir qarori amalga oshmagan edi. Epidemiologik siyosatni belgilayotgan bu organ 28 iyundan Toshkentda o'ta zarurat bo'lmagan hollarda avtotransportda kirishni taqiqlagan, ovqatlanish joylari va ko'ngilochar obyektlar 8:00 dan 20:00 gacha ishlash rejimini kiritgandi. Undan avval esa 23 iyundagi qarorga ko'ra, avtobus haydovchilari va metro kuzatuvchilari niqobsiz shaxslarni transport vositalari saloniga chiqmasligi kerak edi. So'nggi paytlarda karantin bo'lishiga va kasallanish holatlari ortib borayotganligiga qaramay, minglab odamlar ishtirokida ommaviy tadbirlar respublika miqyosida takror o'tkazilayotganligi jamoatchilik tanqidlariga sabab bo'layotgandi. Kanalga tushib ketgan Tiko va uning haydovchisi olib chiqildi. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani hududidan oqib o'tuvchi kanalga tushib ketgan Tiko va uning haydovchisi olib chiqildi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, 5-iyul kuni soat 8:00 da Qashqadaryo viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga Qarshi tumani hududidan oqib o'tuvchi kanalga Tiko tushib ketgani to'g'risida xabar kelgan. Mazkur xabar yuzasidan Favqulodda vaziyatlar vazirligining suvda qutqaruv guruhi zudlik bilan voqea joyiga yetib kelgan. Mashina salonida faqatgina haydovchi bo'lgan. Fuqaro yengil jarohatlar bilan cho'kayotgan mashinadan o'z vaqtida chiqarib olingan. Qutqaruvchilarning olib borgan tezkor harakatlari natijasida mashina ham bir necha daqiqalardan
so'ng suvdan olib chiqilgan. Imomali Rahmon tojik-afg'on chegarasiga 20 ming qo'shin yubordi. Bugun 5-iyul kuni Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon mudofa vaziri Sherali Mirzoga tojik-afg'on chegarasini yanada mustahkamlash uchun 20 ming zaxira qo'shinlarini safarbar etishni buyurdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati ma'lum qildi. Ma'lum qilinishicha, yig'ilishda tojik-afg'on davlat chegarasidagi vaziyatning keskinlashishi munosabati bilan chegara hududlarida xavfsizlikni ta'minlash va davlat chegarasini qo'riqlashni kuchaytirish bo'yicha choralar ko'rish masalasi muhokama qilindi. Matbuot xizmati prezident Rahmon chegara salohiyatini mustahkamlash bilan bir qatorda davlat chegarasidagi huquqbuzarliklarning oldini olish, shu jumladan transmilliy jinoyatchilik, terrorizm, ekstremizm va giyohvand moddalar savdosining oldini olishga alohida e'tibor berishni buyurganligini qo'shimcha qildi. Eslatib o'tamiz, Afg'oniston prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Hamdulla Mohib toliblar mamlakat shimolida bir qator hududlarni egallab olgan va oldinga siljishga davom etayotganligini aytgandi. Qayd etish kerakki, prezident Rahmonning xavotirlari jiddiy. U bugunning o'zida O'zbekiston, Qozog'iston va Rossiya davlat rahbarlari bilan telefon orqali suhbat qilib, Afg'oniston masalasini muhokama qilgan. Qayd etish kerak, joriy yilning 1-may kuni AQSh o'z qo'shinlarini Afg'onistondan olib chiqishni boshlagandan beri Taliban keskin harakat qilmoqda. Amerika va NATO kuchlarini Afg'onistondan ketishni boshlagandan beri 50 dan ortiq tumanni o'z nazorati ostiga olgan. Natijada Taxor viloyatining Chaxib, Yangiqal'a, Darqad, Dashtqal'a, Xojag'or tumanlari, Qunduz viloyatining Dashti Archi, Imom Sohib va Qalai Zol tumanlari, shuningdek Sherxon Bandar va Kokul nazorat punktlari Taliban nazorati ostiga o'tgan. So'nggi kunlarda toliblar bilan bir jangda og'ir zarbaga uchragan afg'on qo'shinlarining qo'shni respublikalar hududiga qochib o'tish holatlari kuzatildi. Jumladan joriy yilning 22-iyun kuni 130 dan ortiq afg'on harbiylari chegaradosh Tojikistonga, 23-iyun kuni esa ularning 53 nafari O'zbekistonga qochib o'tgan. Bugun 5-iyul kuni ham 1000 dan ortiq Afg'oniston harbiylari Taliban jangchilarining hujumi sabab qo'shni Tojikistonga qochib o'tdi.